Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbi Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda bosh og'riqlari va uning davosi haqida so'z yuritdik. Bugungi mavzuimiz navbatda kelayotgan dardlar va ularning davosi. Burun qonashlari. Burun qonashlarini to'xtatish mumkin emas, agar u faqat insonni sustlashtiruvchi va juda ko'p kelmasa, dedi muallif. Bunday holatlarda bemor olma sirkasini va kamfarani qabul qilish kerak va o'zining kuchini tiklashi lozim. Bu uchun tovuq sho'rva iste'mol qilish lozim dedi. Mana shu so'zlar bilan burun qonashini demak ta'riflab berib, shunga izoh berganlar. Agar bunga o'zimiz izoh beradigan bo'lsak, bu yerda to'xtatib bo'lmaydi, agar ko'p qon kelmasa yoki insonni holsiz qilib qo'ymasa degan iborani shunday tushunishimiz kerak deb o'ylaymanki, ba'zida qon kelishi foydali ham bo'lishi mumkin. Uni to'xtatish mumkin emas deyishdan o'sha demak bosim oshgan bo'lsa bir yo'la xuddi qon chiqarilgandek shu qon chiqib ketish kerak, shunda qon bosimi ham joyiga keladi degan ma'noda bo'lishi mumkin. Agar u o'ta ko'p bo'lmasa, demak ozgina qonab o'zi to'xtash kerak. Agar to'xtamayotgan bo'lsa, juda ko'p kelayotgan bo'lsa, unda uni to'xtatish lozim bo'ladi. Va insonni holsizlantirib qo'yadigan darajada bo'lmasa to'xtatmaslik kerak. Ya'ni chiqib o'z holatiga, normaga kelish kerak degan ma'no. Agar bemor juda holsizlanib qolayotgan bo'lsa, qon yo'qotishdan unda qonni to'xtatish lozim degan ma'no bo'lish kerak, vallohu alam. Va mana bu olma siroplari, ya'ni qiyomlari, bu narsalar vitamin C ga boy. Qon tomirlarining devorlarini mustahkamlaydi, o'tkazuvchanligini yaxshilaydi. Hozirgi zamonda dorixonalarda askarutin degan tabletka bor, o'shandan foydalanishadi. Burunga turunda qo'yishadi. Hattoki dimoq sohasigacha juda qattiq bosim preslangan, demak, paxtani qattiq bosim ostida qonni to'xtatish lozim bo'ladi. Yirikroq qon tomirdan qon ketayotgan bo'lsa Levomikolga o'xshagan biror bir mayzlar bilan paxtaga surib qo'yish mumkin bo'lar. Sovuq suv, sovuq ta'sir qon ketishini to'xtatishda foydali. Yana shuni aytishadiki, qon burundan qon ketayotganda oldinlari yotib boshni orqaga qilish kerak deyishardi. Bu narsa aksincha zarar beradi degan gaplar keyinchalik shifokorlar tomonidan aytildi, ogohlantirildi. Bemorni shunchaki yon bosh holatga keltirilsa va o'sha qonab turgan tomoni bosib turilsa va shu sohaga aytaylik muz, qor, sovuq suvga botirilgan biror bir latta o'shalar bilan bosib turilsa, demak fizik nuqtai nazardan sovuq ta'sir qilish bilan qon to'xtatilishi mumkin. Va bemor kuchga kirish kerak. Buning uchun yengil hazm bo'ladigan tovuq sho'rvalari ancha yaxshi bu borada. Ba'zida bemorlarda issiq urishidan qon suyulib, qon ketishi mumkin. Ba'zida jarohat tufayli ko'pincha qon ketadi burundan. Burunda o'sha eng yuza joylashgan kiselbax vena qon tomirlar chigali joylashadi, ular yuzaroq va jarohatlanishi, qon ketishi oson. Shuning uchun jarohat olganda demak qonaydi bu soha. Ammo ba'zida sababsiz qon ketishlar bo'lishi mumkin. Bu qonning uyuvchanligini buzilishidan yo bo'lmasang mahalliy burunning ichidagi qandaydir polip yoki yallig'lanish jarayoni yo bir boshqa sabablardan bo'lishi ham mumkin. Qon kasalliklarida bo'lishi mumkin va hokazo. Ba'zida aytganimizdek, qon tomirlar juda devori nimjon, susayib qolgan. Bu burun bo'shlig'ida yoki burun o'rtasidagi to'siqning qiyshiqligi, o'sha sohadagi shilliq qavatning biroz tortilib,
tomirlarning juda jarohatga moyil bo'lib qolishi tufayli ham bo'lishi mumkin. Ba'zida sababini aniqlash ham qiyin bo'lib qoladi. Tez-tez qon kelishi kuzatilishi mumkin. Bunda albatta muolaja qilish kerak. Albatta sababini aniqlash kerak, sababiga qarab davo choralarini ko'rish kerak. Shu sohaga turli xil yog'lar, shamollashlar bo'ladigan bo'lsa, qora sedana, chakanda yog'ini qo'yish, mana gaymaritlardan keyin bu usul yaxshi foyda beradi. Yallig'lanishlarni ketkizish, shu sohani demak o'z mutaxassisi lor shifokoriga ko'rsatib turish lozim bo'ladi. Mana shu qon ketish borasida qo'shimcha izohlar edi. Keyingi dard bu tishlar bilan bog'liq. Tishlarni himoya qilish kerak. Buning uchun turli chaynash, demak, jivachka deb keltirilgan rus tilida, o'zbek tilida saqich derdi. Mana shunaqa turli xil saqichlarni chaynashdan voz kechish kerak degan. Demak, o'sha zamonlarda ham saqich bo'lgandir, balki bu yerda boshqa ma'no ham bordir. Demak, qattiq buyumlarni, qattiq narsalarni tishlar bilan chaynamaslik. Mana hozirda ba'zilar shu bodom, yong'oqlarni ham chaqib tashlaydi. Mana shu narsalar, demak, tishning emal qismini dars ketishiga sababchi bo'lishi mumkin. Izoh sifatida aytmoqdaman. Mana shuni Imom Suyuti keltirmoqdalarki, qattiq jismlarni tishlar bilan chaynashdan voz kechish kerak, shunday qilmaslik kerak tishlarni asrash uchun va davomida sovuq taomlarni hamda issiq taomlarni iste'mol qilmaslik kerak. Bu yerda sovuq taom va o'ta sovuqlikdan asrash kerak. Ayniqsa issiq taomdan keyin. Mana shunday keskin haroratning o'zgarishi izoh uchun aytmoqdamanki, mana shu tishlarning strukturasida dars ketishlarga sabab bo'ladi. Emallar dars ketadi. Keyinchalik o'sha joyda karies va boshqa kasalliklarga moyillik paydo bo'ladi dars ketgan joyda. Shuning uchun issiqdan so'ng birdaniga sovuq taom yoki suv ichish taqiqlanadi. Shuningdek, issiq taomlarni birdaniga sovuq, demak, turli sharbatlardan keyin, ichimliklardan keyin ichish tavsiya etilmaydi. Sovuq suvni iziga issiq taom yeyilmaydi degan ma'no. Bunda yuqorida aytganimizdek, haroratning o'zgarishidan dars ketish mumkin. Haddan ortiq tish tozalagichlarini qo'llash tishlarni buzadi. Ularni jarohatlaydi, shu bilan birga og'iz bo'shlig'ida jarohat olish mumkin. Ba'zida yeb turgan narsalarimiz suyak bo'ladimi, qattiqroq bo'lgan narsalar og'zimizda va tishimizga zarar berishi mumkin. Yashil demak, barglardan iborat bo'lgan mana parey piyozi tishlarga zarar. Ushbu o'simlikning ma'lum bir xususiyatlariga binoan, ya'ni bu o'simlikda shunday xususiyatlar bor ekanki, tishlarga zarar yetkazishi mumkin deyilmoqda. Parey piyozi. Ushbu iboralar bilan Imom Suyuti yakunlaganlar tishlar mavzusini, dardlarini. Bunga nima izoh qilishimiz mumkin? Hozirgi zamonda texnologiya rivojlangan, texnologiyalar ko'p, turli xil kimyoviy sun'iy mahsulotlar ham ko'p. Ayniqsa sun'iy shirinliklar, tortdan tortib turli xil kola ichimliklar, bularning bari tishlarga zarar. Shuning uchun farzandlarimizda ham ko'rmoqdamizki, tish qurtlashlari juda ko'p. Oldingi ota-bobolarimizning davridan ko'ra hozirgilarda, demak, yoshlarda ham, o'rta yoshdagilarda ham tish kasalliklari ko'payib ketgan. Shunaqa sun'iy kimyoviy zararli narsalarni iste'mol qilishdan, tishni to'g'ri tozalamaslikdan, misvok ishlatilmay qo'ydi. Demak, o'rniga turli kimyoviy zararli pastalar chiqqan, ularni ham maxsus, demak, mark belgilangan ranglarigacha bilishimiz mumkin. Sariq, sariq emas, qizil belgisi, demak, juda zararli tish pastalari deyiladi. Yashili balki o'tlardan tayyorlangan zararsizrog'i.
Shunday bo'lsa-da, tabiiy misvoqlab toza tutishni tavsiya etiladi. Tishlarni asrash kerak. Tish bilan hattoki aqliy faoliyat bog'liq, tish bilan insonning oshqozon ichak tizimi bog'liq. Tishlar yaxshi chaynamasa, demak oshqozon ichak kasalliklari paydo bo'ladi. Tish haqida gapirsa, alohida ko'p narsani gapirsa bo'ladi. Stomatologlar bu borada mutaxassis, ularning yil davomida 1-2 marta bo'lsa ham ko'rigida bo'lish juda foydali. Kasalliklarni oldini olgan bo'lamiz. Navbatdagi mavzu bu yo'tal. Yo'talni davolashda arpa damlamasi, qaynatmasi qabul qilish tavsiya qilinadi, qabul qilish lozim deydi. Issiqroq shirin qiyomlar, anor, anorni bodom yog'i bilan tayyorlangan holatda iste'mol qilish, sut mahsulotlari, sutli taomlar hamda demak, qaynatilgan, chala qaynatilgan tuxum. Taomda sovuq go'shtli va boshqa mahsulotlar o'zining kislotalilik darajasi va tuzlamalik, sho'rlik darajasi yuqori bo'lgan mahsulotlarni qabul qilish, iste'mol qilish taqiqlanadi dedi. Shu bilan yo'tal mavzusini yakunlaydilar. Bu yerda nimani qo'shimcha qilishimiz mumkin? Arpa damlamasi biz bu borada oldin ham arpa mavzusini o'tdik. Shirin qiyomlar deganda bu yerda hozir mana yodga kelayotgan narsa qizilmiya qiyomi, u ham shirin, demak shirinlik solinadi. Gulhayri, mana shu o'simliklar yo'talda balg'amlarni yaxshi ko'chiruvchi. Bodom moyi demak yaxshi foyda berar ekan va chalab tayyorlangan tuxum. Ba'zi xalqlarda, xalq tabobatida xomlayin tuxumni ichish ham tavsiya etiladi. Mana shunday tavsiyalar. Albatta sovuq narsalarni iste'mol qilmaslik kerak. Sho'rligi yuqori bo'lgan narsalarni. Hozirda kimyoviy dorilar ham ko'payib ketgan, balg'am ko'chiruvchilar bor. Yo'talga qarshi deyilganda biz yo'tal markazini to'xtatuvchi dorilarni ham nazarda tutamiz. U demak yo'tal quruq bo'lganda va u markaziy asab tizimidan qo'zg'alib qolgan bo'lganda qo'llaniladi. Mana bilamiz, ko'k yo'tal bor. Keyin surunkali balg'amli yo'tallar bor. Kashandalarning yo'tallari bor. Balg'amlarni ko'chirib tozalash uchun boshqa bir dorilar, shunchaki markaziy yo'tal ni to'xtatish uchun boshqa dorilar qo'llaniladi. Bularni farqlay bilishimiz kerak. Yana shuni aytish lozimki, ba'zilar ota-onalar so'rashadi, bolam yoki nevaram ko'p yo'talyapti, shuni to'xtatib bering dedi. Biz aytamizki, yo'tal bu reflektor jarayon, agar bir narsa tiqilib turgan bo'lsa, o'shani chiqarib tashlashga qaratilgan. Xuddi isitma ham insonning bir reaksiyasi, o'sha organizmning bir kurashayotgan belgisi. Yo'tal ham xuddi shunday, uni taqataq to'xtatib turish, to'xtatib qo'yish yaxshi emas ba'zi holatlarda. Ayniqsa chaqaloqlarda juda ehtiyot bo'lish kerak. Siroplarni berishda ham, dori berishda ham. Organizm yoshlarda, chaqaloqlarda balg'amni ko'chirishga qiynaladi. Katta odamlarda nisbatan yaxshi rivojlangan o'sha varsinkalar bronx yo'llarini shilliq qavatida, bunda biz yordam berishimiz kerak tabiiy vositalar. Mana aytdik, qizilmiya bo'lsin, gulhayri bo'lsin, qizilmiyani o'sha ildizidan olingan damlamalar bo'lsin va bundan boshqa aytilgan ko'plab vositalar bor. Mana shunda biz imkoniyat berishimiz kerakki, hosil bo'lgan balg'amlardan organizm bronx yo'llari to'liq tozalansin. Uni demak to'xtatib qo'yish emas, balki balg'amlarni yumshatib, ajralib chiqishini ta'minlaydigan vositalarni qo'llashimiz kerak. Organizm o'sha demak keraksiz balg'amlardan xolos bo'lgandan so'ng o'zi yo'talni to'xtatadi. Yo'tal o'zidan o'zi to'xtaydi shunda. Ba'zida sovuq havo yo'talning qo'zg'alishiga sababchi bo'ladi. Bilamiz, kechki vaqtda yo'tal ko'pincha qo'zg'alishi mumkin, salqinroq tushganda.
Bazı yo'tallar bo'ladi allergik fon hisobiga. Allergik bir sabab bo'ladi. O'shalarni o'sha sababni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Bir kitobchada eslayman, yoshligimda o'qigandim. Sovuq havo qorga chiqqanda, ko'chaga chiqqanda balg'amni yaxshi ko'chiruvchi vositadir deb yozilgandi. O'shanda o'ylagandim. O'zi odam yo'tal paydo bo'ldi sovuqlikdan. Endi inson o'zini asrab sovuqqa chiqmaslik harakat qiladi, lekin yo'tal balg'amini ko'chirish uchun bu yerda sovuq havo tavsiya qilinyapti. Bunday o'ylab qaraganda, rostdan ham shu foyda berar ekan. E'tibor berilsa, biz balg'amli yo'talda sovuq qorli havoga chiqsak, toza havoga balg'amlar yaxshi ko'chadi. Bu yaxshi belgi. Shuning uchun har qanday belgini biz o'zimizga dushman qaramasligimiz kerak. Isitma bo'lsin, yo'tal bo'lsin. Patologik yo'tal bo'lsa, markaziy tizimda ko'k yo'taldagidek bir yo'tal markazi o'chog'i, demak, doimiy yonib qolgan bo'lsa, bu endi patologiya. Bu yo'talni to'xtatishimiz kerak. Mana shunday holatlarda yo'talni to'xtatishga qaratiladi. Mana bu yo'tal borasida mana shunaqa izohlar, qo'shimchalar lozim topdik. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Shu joyda darsimizni yakunlaymiz. Ushbu sonini navbatdagi darsimizda jigardagi og'riqlar, shu sohadagi, demak, tutilib qolgan bir og'riqlar. İnşallah şu mavzu ve devamında yine türlü xil qorindagi ağrıqlar, iç ketişler, tortishishler, şu mavzularını ötəmiz. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.